Bismillahirrahmanirrahim. Radnoylar. Next 2-ni birinchi pakaleniyalardan ko'rsatamiz sizlarga. 2008-yil ishlab chiqarilgan eng birinchi vipskalardan o'rtoqlar, ko'ringlar. Hamma narsam birinchisi yaxshi bo'ladi deydi. Bilasizmi? Xalqaro shunaqa gap bor. Xullas, agar mashina tramblyor motor kraskasini so'raganlarga 50% ga bo'lgan berib yuboraman kraskasi o'zi ozroq 50% ga mayli o'tkazamiz deyapti. Tramblyor motor konditsioneri bor, gazlar o'rnatilgan. Padraniklarni ham ko'ryapsizlar holatini. Yurgani qancha shib? 537 ming. Qayerdagi mashina? Qo'rg'on tepa. Motor, xadavoy, korobka. Yaxshi, benzin gulami? Benzinga ham yuradi o'rtoqlar, motor, xadavoy, korobkalari ham joy-joyda, mana sizlarga padraniklari. Bu sitr almashgan? Radnoy yechilmaganmi? Bu sitrlar ham yechilmagan o'rtoqlar, radnoy, akkumulyatorlari, gidravlikasi bor, 2008 bo'lsa ham, mana bir kasi. Ko'ringlar. Xo'p, va mana sizlarga balonlarimizni ko'rinishi, agar holati balonlar o'rta holatda ekan. Banki bormi? 7 million banki bor. Banki bor. Nechib oluvdingiz o'zingiz? Men 21 million olganman. To'g'ri, siz bordingizmi? Men ish qilasiz. Kira bilan. Kira bilan siz bordingiz. Maladis. Do'stlar, ko'ringlar holatini. Ko'tarib tushuruvchilar. Polni salon umuman olganda luks, endi ancha-muncha pardozi bor ekan. Mana qiz ko'chlarni olib turib, bir qator elektriklarni ko'rsatasizlar va agar tanangizda gijja bo'ladigan bo'lsa, meda qurtlari, ya'ni ikki odamida butkul qavus qiladi. Mana shu narsa siropi, tabletka, kapsulasi bo'ladi. Zalga chiqmoqchi bo'lgan akalarimizga sof savdoda aksiya davom etadi. 1.5 ming rubldan generlarimiz boshlanadi. Proteinlangan aksiyalarimiz bor. Uyda simiraman deydigan akalarimizga samiyora 9 rubldan o'tib ketdi. Soqol soch qo'ymoqchi bo'lgan akalarimizga ma'lumot qarorlari bilan olinglar. Aksiyani bombasini qilamiz. Uyda ozmoqchi bo'lgan opalarimiz, akalarimiz bo'lishi mumkin. Fazor bilan Valshebi baba, Panterala 10-15 kg bir oy davomida ozdiradi. 2000 rubldan boshlanadi aksiya. Agar bizdan 10tadan ko'p olsangiz mahsulotni bundan da arzonroq beramiz. Butun Rossiya, O'zbekiston bo'yicha dastlabkalarimiz bor. Videoni past nomer bo'ladi. Orqa tomon yurganini aytdim, rullarni aytib ko'ryapsizlar. Radnoy magnitofon, bu yerda boshqaruv tizimi, bankni oxirida aytamiz va stoykalari mana kida. Ko'rinish holati. O'zingiz haydab yurgan mashina? Yotirishchilikmi sizda ham? O'zlari haydab yurgan. Dehqonchilik. Dehqonlar ham shu strib ketyapti, bankdan pul olib, uzib, ko'rdinglarmi akalar? Ish qilayotgan O'zbekistonda ham qilyapti, o'rtoqlar. Bu yerda aptechka, temir metan, zapas balon holati, pollari, choklari, o'ng tomon ko'rinish choklari va chap tomonda ham ko'rinish holati. Narxi qancha shib? 4600 kami bor. Bankini o'zingiz yopib berasiz. Bankini yopaman deganga kelisha olamiz. Yopaman deganga 35 ga berasiz. 4 da pastda berasiz, lekin to'g'rimi? 7 million bankda o'zimiz o'raman desizlar, 4 da pastda bitadi. Yesli cho bankini akamiz o'zi yopib bersa o'rtoqlar 4600 kami bor. Bo'ldi. Oshnog'ani ko'rdimi buni? Do'st, o'zimda qolsin degan gap so'zlar bo'ldim. Bermagingiz necha pulga? 4000 ga bermadim. Naqdga bermadingiz. Nomerlar ayting. 93. 93lik. 259. 54 56. Dehqondan tayyor bankini ko'rganmisizlar? Ko'rmasizlar, sizlarga mana Andijondan ko'rsatdim akalar. 7 million bankda puli bor. Telefon qilinglar. 4 da pastda bitkazib beraman deyapti yoki da naqdga 4 ustida bitadi. Xo'p do'stlar, Mokri svetdan zakaz qildinglar. Bugun ikkinchisini ko'rdim. Ikkinchisi ruxsat berdi, birinchisi ruxsat bermadi. Sizlarga 2013-yil ishlab chiqarilgan Saka diskalari bilan, ko'ringlarchi, Saka diskalari bilan Nexia 2 janoblari ko'rsataman aka. Kraskasi qanaqa? Top toza. Yurgani qancha aka? 360 ming. 260 ming. Vertovkasi bor ekan-a? Mana shu yerda bormi? Do'stlar, rixtovkasi mana. Qayerdagi mashina shib? Hakanda mashinasi, o'rtoqlar Lacetti sidenya, Lux salon, bar kojinni. Mana ko'ryapsizlar holatini, ichki salon, sidenchi xol, patolog orqa tomon, bonusiga plekslar tortib qo'ygan, mokriga ham zo'r turatgan, lekin yurganini aytdi o'rtoqlar, xudo xolasa mana sizlarga ko'rinishi. Hop. Aka, texnik holat qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Xudo xolasa sarfi yo'q olgandan keyin oladigan, minadigan o'rtoqlar o'zingiz nomingizda, egalaridan, o'zlarining nomida, qoshlari ham bor o'rtoq mashinada, mana old tomondan ham ko'rinishi. Hozir, ye, oldi ochiladimi? Tortdimi? Tortdim shekilli, tortmadimmi?
Bo'ldi akalar, tortmayapman, uzr, meni aybim. Xo'p, akalar, balonlarni bir to'la ko'rsatasiz, sizlarga sakka disklar bilan balonlarning ko'rinishini nima balon. Mana sizlarga motorlar, Bru 6 Lux konditsioner. Voy, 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 jigarlar. Gidravlika, mutomon ko'rinishi, holatlari, signallari polnosi. Xullas, aka mashinani oladi, minadi deyapti. O'zlari haydab yurgan, o'zini egalaridan dehqondan Mokri Svet 2013 akalar. Mana tonirovkalarni ko'ryapsizlarmi? Holatini sezdirib mokriga mushni o'tiratgan, lekin qaranglar. Gap yo'q. Va orqa tomon ko'rinishlari. Dokument o'z nomingizda aka? Bo'ldi. Pul tochiladi. Metan gaz, temir va choklarning ko'rinishi, chap tomondan ko'rinish holatlari. Akalar mana pollari, zapas balon, damkrati ko'rinishi. Narxini qancha deyapti shep buni? 6000 200 kami bor. Variantni bilasizmi? Bankni beraman. O'zining egasidan o'rtoq 6200 kam bor. Bank nima deb ham gaplashamiz deyapti. 55 atrofiga bitgan mashina. Bitmaydi. Aytmang, chotsa. Bermaganingiz bo'ldi, mashina g'ayni qildimi? 58. 58 qildingiz. Qildi, o'rtoqlar. To'g'ri, 58 ga berilmadi 2013. Nomeringizni aytib qo'ying. 95 kodi bilan 111-03-21. Akalar, olib ketinglar. Sog' bo'ling akam, nazoringiz bersin. Do'stlar, sizlarga ikkita Nexia'ni ko'rsataman. Bittasi Nexia 2 so'raganlarga, bittasi Nexia 3 so'raganlarga o'rtoqlar. 2019 Nexia 3 dan boshlaveray. Akalar, 85 ming yurgan, kraskasi qanaqa? Oldi kapotida 2 shapaloqda petnosi bor. Oldi kapotida 2 shapaloqda petnosi bor. Xabarlar bor, Mahmudjon Tanirovkani tekin ko'rgandan keyin uncha hamma tekin Tanirovkani tortib yuribdi. Yuzli akana bu? Ha, aka. Bo'laveradi va do'stlar, yurgani qancha dedingiz buni? 85 ming yurgan. Sideniyan chexollar aka, ko'ringlar holatini va ana sizlarga linonim, bu tomondan siden chexol, torpeda, holat, patolog ko'rasizlar holatini. Va achki qo'yadiganlar ham bor ekan akamda. Oh! Qolam ish qilib? Ha, ishga tayyor ekan, shunday. Ha, va do'stlar, ana bu yerda Mahmud chekni ko'rishlar mumkin. Xullas, mashinaning nima kamchiligi bor? Bitta shofir kamta puli bor. Motor, xadovoy, korobka. Aka, bilasiz, biz unaqa narsa olmaymiz. Unaqa narsa bo'lmaydi. Javobi ideal mashina. Ideal holatda, aka. Nima bo'ldi, gap yo'q, aka. Ideal holatda, ko'ringlar, mana motorlar, Bru 5. Gazi bormi? E, gaz, suv, svet. Gazi bor, aka. Gaz, suv, svet. Kanalizatsiya hamma yo'q bor. Va mana orqa tomondan ko'rinish. Xullas, mashina o'rtoq ideal holatda olasiz, minasiz, kolonkalarini ham ko'rasiz orqa tomondan. Nexia 3 so'raganlarga narxidan gapiring, akam. 9000 deyapmiz, kami bor. 9000 kami bor. Kelishtirib beramiz hozir. Variantchi variant. Yo'q, aka, bir 5000 puli bo'lsa, aka, bankga beraylik, raza bo'lsa. 5000 bank beramiz, bo'ladi. Bo'ldi akam, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94 tali. 562 41 41. Bo'ldi aka, hozoringiz bersin. Buni yili nechchi edi? 2014-chi. Kraskasichi. Kapot kilosda bor, ichiga o'tmagan, ustida hamma yo'q o'zining. Yurgani qancha? 244 ming yurgan, haloli pok. 244 ming yurgan, haloli pok o'rtoqlar. 1.6 prostoy gidravlik. Ya, suv, svet hamma yo'q bor, chiyirgan ham. Aka 400 ming so'm chiyollardan kiydirib. Azlashmang, ja 400 ming emasdir. Mana do'stlar, chiholari kojining chihol, ichki salon holati patologiya. Agar bu akani o'zi ko'p mashinasini ko'rsataman, mana shunaqa sifatli, qaralgan, akkuratli mashinalarni ko'rsatadi, sotadi o'tar. Bilasizlar holatini, ko'rinishini. Aka, yashik qayerda edi siz? Bosganda paytada. Biz bosganda paytada. Dokumentda ikkosini ekan bitib turadi. Notariusga pul beraveradi. Notariusga pul sanaymiz o'rtoqlar, bemalol telefon qila olasizlar. Texnik holat qanaqa? Yurish turishlar? Bu holatda aka, puli bor, shopir kam bunisiga. Yurgani qancha edi buni? 244 ming halolib paytda yurgan edi. Bo'ldi, 244 ming yurgan Nexia o'rtoqlar. Bu orqani bosib qo'yinchi, bir ko'rsatib qo'y akalarga. Mana do'stlar, zadni vid kameralarigacha bor. Video registrator ham bor. Yo'q, aka, ashamasi yo'q. Qo'yib qo'ygan ekan. Yo'q, qo'yib qo'ygan ekan. Zadniviti ham yo'q hatto, sug'urib qo'ygan ekan. Mana zadniviti bor ekan u. Ha, mana bu ichkarida bakovoyda. Ha, ha, ha. Ha, bo'ldi do'stlar, mana ko'ryapsizlar holatini, bu tomondan ko'rinishi, pollari. Bo'ldi aka, narxini kelishtirib ayting. Hammaga o'zi 6000 ga to'ldim. 5700 ozgina kam edi. Ha, Mahmudjon kanaliga. Ha, Mahmudjon kanaliga akasi Facebook. Agar telefon qilaverasizlar, 5700 kamini qo'yaram. Kraskasini qana. Kapot kirillosda bor, ichiga o'tmagan. Strashniy emas. Umuman. Bo'ldi. Tekshirtirib olaverasizlar o'rtoqlar. Akamiz o'zidan sifatli Nexia 2 o'rtoqlar, ideal darajadagi Nexia 3 bemalol telefon qilib olib ketaverasizlar. Nomeringiz
O'sha 94lik 562 qarabar. Aloqaga chiqib olib ketinglar akalar, bemalol telefon qo'yinglar. Ajdan yo'llarini qibrasin, bir oraga mol qo'yib. Yo'q, bir 10 kun, uzoqi 10 kunga nima qilmayman, bo'lsa bankka beraman, Tikodan boshqa. Toza, devo mashina bo'lsa barter qilaman. Toza bo'lish kerak. Bitta detalni petnometr bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Eshitib o'rtoqlar, aloqaga chiqinglar. Bo'ldi. Top tozaga sap sariq kraska sepilgan 2013 olasizlar kraska ekrani yorib yurasiz o'rtoqlar. Mana salonlarimiz luks ko'rinib turibdi. O'zining radnoy rangi mana buni qarang, izolenta tyomniy sini. Linonim polik sideniya mana ko'ryapsizlar, chexollar bar. Kojini nima yangi qilingan ekan? Yangi motor qilingan. Yurgani qancha buni? Yurgani 400-500 o'rtoqlar. Motor yangi qilingan, 1.6 konditsioner. Beskansanermi? Do'stlar, ana sizlarga holati, balonlarning ko'rinishi, kalpaklar, kirlarning holati. Hamda avtomashinaning ukam deganlarga 1.6 beskonditsioner gidravlikalari bor. Oldi orqa ukam pechat deyapti. Ko'ryapsizlar, gazlar o'rnatilgan holat ko'rinishi, akkumulyatorlarning holati. Xo'p, aka, xadavoy korobka qanaqa? Zo'r. Qayerdagi mashina? Andijon shahar. Texnik holati a'lo darajada. Ana akalar ko'ringlar. Yangi motor qilingan. Yangi motor qilingan, orqaga pardalar tutilgan. Temir metani bor. Choklarni ko'ryapsizlar holatini. Chap tomondan ko'rinish chot qismlarining holati. Endi pollari yaxshi ukam deyapti. Muka bo'lgan ekan, to'g'risi qo'lim suvga tekizishga nima qilyapman? Xohlamayapman to'g'ri. Narx qancha akam? Variantchi. Bank beramiz. Barterchi. Barterdan bor. Do'stlar, barter ham bor, bank ham bor. Akalar, 2013 4500 kami bor deyapti. 13 eslatyapman. 8 emas, 9 emas, 10 emas o'rtoqlar, 2013 shunaqa deyapti, telefon qilaverasiz. Nomerni ayting. 91-li. 609. 609. 16. 09. Bo'ldi boy aka, sog' bo'ling. Akalar, aloqaga chiqib, olib ketaverasizlar. Ana sizlarga. Next 2, yana bitta 2009-yil ishlab chiqarilgan o'rtoqlar, baklajanovi svetda, tramblyor motor, ko'ryapsizlar holatini, kraskasi. Kraskasi. Ikkita eshigida bor. Yurgani qancha? Yurgani 40. Ikkita eshigida bor kraskasi o'rtoqlar, oldi orqa pechataki. Bu Citroen'inikimi? Bu Citroen'iniki, tramblyor motor, gazlar o'rnatilgan, ikkita eshigida kraskasi bor. Panoramiklarni ko'ryapsizlar holatini, motorda rasxod bormi? Ozgina rasxod bor. Ozgina rasxod. Qancha? 200, 300, 500. U buloq zikka tutdi. Quyosh qizdiryapti-ku o'rtoqlar. Xo'p, xadavoy korobkasi qanaqa? Hamma yo'q o'zi. Akalar, linonim qilingan. Salon luks. Sideniyani ko'ringlar. Nimani sideniyasi bu? Yo, chexol boshqachami? Yo, nima? Esperomi? Esperomi. Esperomi sideniya kojini. Barakalar. O, radnoy magnitofon, ichki salon, patalok, pardalar tutilgan. Poligini ham olib berasiz. Xo'p, aka. Orqa bagajni bosib qo'ying akam. Salon polniy luks. Oldi orqa bemalol elektronika. Hop. Bo'ldi, bo'ldi. Mana akalar, ko'rinish holatlari, biqinlarini ham ko'ryapsizlar holatini. Bu tomondan ko'rinish biqinlari, temir metan bo'ladi bularda endi, pollarini ukam deganlarga. Hop, akaxonlar, pollari, zapas balon, kluch, xullas poli. Narxi necha pul? 5000 kami bor. 5000 kami bor. 2009. Variant chaki? Barterga nima deb qo'y? Barterga bo'laveradi. 5000 kami bor. Hojaga bir bermaganingiz bo'ldimi buni? Endi har xil so'rashyapti. O'zimiz akamiz mini ham mashina. Barter ekan mashinasi. Dokumenti behijolat? Xohlagan. Nima bo'lmaydi? 200 olaveradi deyman men. Notariusga pul sanaveradi. Ha, xudo xolasa. Nomeringizni aytib qo'ying. 91 91 607 72 12 bo'ldi. Bozoylar bersin. Sog' bo'ylar aka. Ay, devushka, Lacetti reklama qilib qo'yma. Bosh qo'yma reklamaga. Mana. Voy, aka uzr. Men bor uzr. Yaxshi. Akalar, reklama qilib qo'yam ko'p bo'ldi. Reklama. Bu ham sizlardanmi? Nima mo'kri kimdan aka?
Aga sizden mahsulunuz. Agar Nexia 2 so'raganlar bormi? 2015 yili yangisidan kraskasi qanaqa shib? Kraskasi 2 ta joyda petnosi. 2 ta joyda petnosi bor. Qayerdagi mashina? Shahar. Yurgani qancha? 233 ming yurgan shaharda mashinasi, balonlarni ko'ryapsizlarmi akalar? Yap yangi Chevron balonlardan. 15 razmer balon, Baku oylarda power odunglari. Salon mana sizlarga. Prostoy salon, linonim qilingan, sidin chixon. Tarpeda, orqa tomon sidinya, patolog va stokalarning ko'rinish holatlari. Bo'laveradi. Nima kamchilik bor, boy aka? O'zlar nomingizlardan? Yo tirikchilikdamisizlar? Yo'q, tirikchilik emas, o'zim davimizda meda yurgan ekanmiz nomida. Eshik qayerda dedingiz? Shahar dedingizmi? Do'stlar, Sons gibrid motor, gazlar o'rnatilgan, Atlant akkumulyator, gidravlik anspress, ana sizlarga holati, sitrlari o'ziniki. Oldi orqa pechataki. Kraska to'la dedingizmi o'zi? Petnosi bor, ikkita joyda. Qayerda? Mana mana shu yerda bor. Aha. Narigi eshikda kaliti tagida. Narigi eshikda kaliti tagida mashinada o'rtadi. Bo'laveradi. Pulini notarius sanashga gaplashaveramizmi? Yaplashaveramiz o'rtoqlar, mana sizlarga chiqib tushish joylari, ichki salon holatlari. Juda ko'pchilik so'rayotgan o'rtoqlar 13, 14, 15 ni akkuratni tozasidan ukam, tiniqrog'i bo'lsin deganlarga, pulim naqd deganlarga mana o'rtoqlar. O'zi aslida bunaqa mashina kamdan-kam chiqadi, o'zi bozorga bilasiz. Sabab bunaqa mashina egalarini o'zlari minib yuradi. Zapas balon, damkrat kluch, pol choklari. Narxini qancha deyapsiz buni? 6.5 deyapsiz. 6.5 kami bor. Variant chaki? Naqdga 6.5 kam bor, 15. Yurib chiqarib qo'ying, o'g'lim. Bo'ldi, hoj aka hozir. Aka bozor necha pul qildi? Valla, qilishyapti. Aytavering. Oltin pasti bitan bitmaydi. Atrofida bitadi. Oltin atrofida bitadi. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 90-202-17-79. 90-202-17-79 akalar aloqaga chiqinglar. Lasetti. Legendarni 2011 kraskasi top toza, bru 8 motor. Mana ko'ryapsizlar akalar, konditsioner, panditsioner, gaz pas, oldi orqa pechat. Mashina yurgani qancha buni? Yurgani 248 ming. 248 ming yurgan o'rtoqlar. Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r. Hamma yo'q zo'r, bexijolat telefon qilaverasizlar akalar. Salonlarimiz mana sizlarga, linonim qilamiz bo'ligi bor. Sizning chixol, ichki salon, patolog. Holat, patolog holatlari yaxshi. Shumka qilingan. Haqiqatdan ham. Do'stlar, Lux salon, mashina polni, kruговой shumka, bugun behijolat deyapti, oladigan, minadigan mashina. Dokumentni notariusga gaplashaveramiz. Ha, mashinaning egasi behijolat. Temir metan gaz balon, balonlar o'rtoqlar, bu tomondan ko'rinish choklari va chap tomondan ham ko'rinish holatlari behijolat telefon qilaverasizlar. Nechta bunlar qaytyapsiz? Oldi kapotda polni chiqib oldi, o'zi petno bordi o'zi, kraska chiqdi. Ikkala kelinda petno kraska chiqdi. Bo'ldi, narxi qancha? Puliga 7.5 ming kami bor. Variantga berasizmi? Variantga pasat kelishamiz. Chap chetmay qolsa, mayli ukam, kelishamiz deyapti. Naqd ketdi atrofidami? 7 atrofini sotib olamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 91lik. 91lik. 287. Aha. 0757. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Bo'ldi, rahmat. Sog' bo'ling. Bitta eshikda do'stlar, bunisida petno bor, 2015 190 ming yurgan Cobalt'dan sizlarga Andijon mashina bozoridan boshladik. Bismillahir rahmanir rahim, o'rtoqlar, kelayotgan bayramlar bilan barchangizni tabriklayman. Bugun Andijonga chiqqanmiz. Mashina juda kam o'rtoqlar, lekin sizlar uchun harakat qilamiz konkret nilardan ko'rsatishga. Xo'p, qayerdagi mashina? Dokumenti behijolat. Andijon shahar, dokumentlar behijolat, Touring Atrezo balon kalpalari. Mana akalar, holati. Hozir sizlarga salonlarini, bir qator motorlarini ham ko'rsatib o'taman. Do'stlar.
Hop, qani, mana zirgashiklari. Linonim qilamiz poliga bor, sidinglari, chexullar polni o'qtashgan o'rtoqlar, barlar 161 ming yurgan. Ichki salon, holat patologlari, eshiklari ham mana bunaqangi afishka ko'tarib chirg'ich va stoklarni ham ko'ryapsizlar, tom qismlarining ko'rinishi. Pulini ham kam chiroyli qilib beraman demoqda. Aka, bu 4-chi pays avtomatmi? 2 avtomatmi? Hop, akalar, 2 avtomat hamda motorlarini ham ko'rsataman sizlarga. 1.5 motor, gazi bor. Holati ko'rasizlar, chiroyli qilib tozalab, sitrlari o'ziniki, oldi orqa pechat mashina, gidravlika, antipress, akkumulyator, motorlari joy-joyda, hamda avtomashinaning do'stlar ko'rinishlari. Hop, pardalar tutilgan va bu tomondan chiqib tushish joylarining ko'rinishi, ichki holatlari ham yaxshi. Pulini ham kam chiroyli qilib kelishtirib beraman, deyapti. Aka, mashina nima kamchiligi bor? Motor, xadavoy, korobka. Oladigan, minadigan. Orqada zapas balon, damkrat, hamma yo'q bor, pollari yaxshi. Nech pullar qaytasiz bunga? 9000 kam bor. Variantchi variant. Faqat naqdki 15 dedingiz-a? Do'stlar, 9000 kam bor, 2015, bitta kraska, bitta petnosi bor, 161 ming yurgan, qolgan hamma yo'qga javob. Shaharda mashinasi konkretni yo'qlar, telefon qilaverasizlar. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. 203-27-77. Mashinog'ani narx qildim, bermaganingiz bo'lgan. Bugun chiqdi. Bugun chiqdi. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Voy aka, Nexus 3 qo'shib qo'yaman reklamaga. Hop, bo'ladi. Top tozasidan Nexus 2 2009 akalar, Lacetti sidinami? Do'stlar, Lacetti sidinlari bilan linonim qilamiz poligi bor, простой salon, barlar kojini, magnitofon, torpeda, orqa tomon, orqaga plekslar tortilgan, patologlarning ko'rinishlari, magnitofonlar o'rnatilgan o'rtoqlar bor. Aka, yurgani qancha buni? 70 ming. 70 ming? Hazlashmang. O'zini kim yurgani? Qayerdagi mashina? Asakani mashina. O'zi haydab yurgan mashina. Dokumenti behijolat-a? LBOga bitaveradi. Do'stlar, 70 ming yurgan, 2009 kraskasi toza. Motori qanaqa? Donsmi, Sonsmi? Sons tramblyor motor o'rtoqlar, mana birkasi. 2009. Petno rixtovka bordir, birat? Yo'q. Petno ham yo'q, rixtovka ham yo'q. Yo'q. Gap yo'q, akalar. Ko'ryapsizlar holatini, propan gazlari bilan. Salon ichiga o'tmaydi, propan? Hidi. Mana do'stlar, ko'rinishlari. Nima deb qo'y, texnik holatini, motor, xadavoy, korobka. Minganmisizlar buni o'zi 2009 bo'lsa o'rtoqlar 13 yil bo'pti. 70 ming yurgan. Xo'p. Plex orqa tomonga endi olgandan keyin konkretni qilib olmani orqa tomonga 120 dan torttirib olsizlar akalar. Moshni bo'ladi. Va mana sizlarga ko'rinishi o'sha propan. Propanga qancha yuryapti aka bu? 450 ming, 450 km, 500 km o'rtoqlar indamay yuraveradi. Zapas balon joyida, damkrat kuluchi, pollari ham akalar go'zal holatda. Narxi qancha aka buni? 6400. Ozgina tushib beramiz. Variantchi variant. Variantchi faqat naqdchi. Variantga yo'q, faqat naqdga o'rtoqlar. Barterchi deb o'ylagan. Bo'ladi. Bo'ldi aka, bir bermaganingiz bo'ldi, mana narx qildim bo'lsa. 5650 berishdi. Nomeringizni aytib qo'ying. 99. Aha. 0890 9099 0890 9022. 2009 ga 5650 ga berishdi to'g'ri. Toza 70 ming yurgan mashinaga. Bo'laveradi aka, bozoringiz bersin. Bank qilib olaman desachi. Yo'q. Bo'lmaydi unga. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Qop qorasidan, hurmatli vatandoshlar, 2013-16 yil ishlab chiqarilgan mash tomon dukam kraskasi bor, deyapti. Ko'ringlar holatini. Motorlarimiz Sons gibrid motor. Aha, gazlar o'rnatilgan hamda do'stlar. Aka, usitr o'zinikimi? Usitr. Bilmasin, endi keldim. Bo'ldi. O'zlarga mashina, o'z haydab yurgan mashina, dehqonchi. Bo'ldi, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Hamma yo'qga javob akalar, balonlarni ko'ryapsizlar, devokalpay dehqonchilik. Qayerdiki bu? Kulladan maga. Kulladan? Buloqdan ekansizlar. Do'stlar, buloq boshini gullasi.
Abot qo'yavering, yurgani qancha o'zi? 137. 137 ming yurgan, mana bunaqangi do'ppilar bilan o'tavar, bo'laveradi. Hamma yo'lga javob dehqonchilik, dehqonlardan so'raganlarga, surishtirganlarga o'zimizga kullani mashinasi o'rtoqlar. Va avtomashinaning bu tomondan chiqib tushish joylari, sidinachi xol. Aha, aha. Do'stlar, mana bunaqangi spoilerlar, ko'rib turib sorg'a tomonda va temir metan gaz balon, aptechka, zapas balon, damkrat kuluch bor ekan. Hamma yo'g'i bor. Damkrat kuluchi, zapas balonlari, choklari va bu tomondan ko'rinish choklari, hamda do'stlar o'ng tomondan ko'rinish holat choklari. Gap yo'q. Nech pullar qaytyapsiz? 5800 kami bor. Variantchi variant. Barterchi. Boshqa mashina olyapsizmi? Qanaqa Cobalt olyapsiz? O'h, pul ko'payibdi aka konkret. Bo'l gap yo'q. Qancha bo'l? 5 ta atrofiga berasizmi? Kelishamiz. Maslahat qilamiz. Bo'ldi aka, nomeringizni aytib qo'ying. 33lik. 334. 32-33. Tex pasportga yili necha yozilgan? 13. 13 yozilgan. Aha, bo'ldi aka, xo'p, tushunali. Bo'laveradi o'rtoqlar, bemalol telefon qilinglar dehqonlardan ana sizlarga. Pul kerak, jentro olaman deya. Kiraskasi Do'stlar, Bru 6 konditsionerli 2011-yil ishlab chiqarilgan, bitta kirloda bitta eshigida kraskasi bor ekan deyapti, Nexi 2 oppoqdan. Aka, qayerdagi mashina? Madaniyat. O'z haydab yurgan mashina? O'zingiz haydab yurgan mashina o'rtoqlar, dehqonchilik. Yurgani qancha buni? 259 ming yurgan, linonimlari, poliglari, sidinya chexol, hamma yo'g'i, xudo xolasi ekan behijolat deyapti. Bor o'rtoqlar. Bru 6 Lux konditsioner, yangi balonlar qo'yib qo'yganman demoqda. Mana sizlarga ko'rinishi. Old orqa pechatmi? Bo'l, konditsioner ishlaydi. Yo'q. Ishlamaydimi? Motorda rasxod bormi? Yo'q. Xadavoy korobkachi. Hamma joyida. Hamma yo'q, joy-joyida o'rtoqlar, motorda rasxodlar yo'q. Endi konditsionerini mabodo yoqib yuraman desizlar, yengil tekshirtirib olaverasizlar, ishlab beradi ustakalar. Va do'stlar, mana sizlarga holat ko'rinishlari. İçki salonlar orqa tomondan ko'rinishi. Hamda balonlari mana akalar. Daji balonni soqollari ham ketmagan o'rtoqlar turibdi gap yangidek. Hamda avtomashina orqa tomondan temir metan. Zapas, damkrat, kuluch, pol va bu tomondan ham ko'rinish holatlari joy-joyda, choklari ham yaxshi. Boy aka, narxi qancha buni? Narxi qancha? 5.5 kami bor. Variantga beramizmi? Yo'q, mana. Faqat naqdga. 5 pasta bitami mashina? Barterchi deb o'yladim. Gaplashdim, ha? Yo'q. Nomeringizni aytib qo'ying. Nomeringizni aytib olay. Yo'q. Birgamisizlar sizlar? Endi nima bu 5 pasta bitadi, bitmaydi deyapsiz? Aytyapti-da o'zi. Aka, telefon qilaverasiz o'zini egalarga. Hozir bir bitta bo'l ukam, bir bitta mana turing. Telefon nomeringiz. 230 99lik. 230 92 23. 230 92 23 99 kodi bilan 2011 o'rtoqlar Bru 6 Lux konditsioner. Telefon qilinglar, bo'lmasa bu akalar hozir o'shni olib ketib qoladi. Aloqaga chiqib olsa 5 ni suzuv ekan bitadi deyapti. Bo'ldi, sog' bo'linglar. Boy aka, yili nechchi buni? Ha, bunisimi? Assalomu alaykum. Yili nechchi? 19 aka. Do'stlar, 2019 dan ko'ryapsizlar holatini chokkosidan ko'rsatganlarga. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi ashit qilingan, aka, motor polni bor aka. Polni bor. Shpaklovkachi aka? Yo'q, shpaklovkalari yo'q. Do'stlar, Bru 5 motor, propan, gidravlika, ABS tormoz, xullas mana ko'ryapsizlar, yurgani qancha edi? Yurgani 150 ming yurgan. Motor xadavoy korobkachi. Hamma yo'g'i joy-joyda aka. Mana sizlarga balonlarning ko'rinish holatlari, kalpaklari va avtomashinaning ichki salonlari. So'raganlarga linonim qilingan polik tashlangan, afshipka, salonlarning spolni luks, bar, magnitofon, torpeda, orqa tomon patolog holatlari. Tashlansin bo'y aka. Orqa bagaj ochilamish? Ha, ochiladi. Bosib qo'yinchi bir ko'raylik orqa tomonlarini. Va hurmatli aka, ko'raverasizlar, chiqib tushish joylari, ichki salonlari. 19 akalar, kraskasi mana shu tomon ekan, polni deyapti. Qoraverasiz, o'zim deb bilinib turibdi. Yaxshi, temir metan. Propan abu aytgancha. Propan o'rtoqlar, mana sizlarga
zapas var onlar neyim görmüşü polları. Bizi kire bak, bunlar yemezler. Oladı kiranı yoram. Narih kanca kem? 8200 ya. 8200 kemi bor. Variant çi variant? Variant ki yok. Barterde ne mi deyip koyu? Spark atrofda ortalar maşinler bosa. Benim ol barterinin plus minusunu yaplaş oramız alakıge çıkıylar. 19. Aka bozor kıldı mı? Birime geldiniz mi öldü mü? Emni keldi geç. Numarınızı atıp koyun. 93'li. 411. 30-42. Yürgen'i kaç yedi buna ki? 155.000 yürgen 2019. Maştomonda kraskası var. Propan gazı var ortalar. Sizlerge 8200 ülkem kemeni kıbelemendi yaptı. Spark. Neyse atrafda pullar bosa ortalar. Ökde monşlar bosa barter yollarına yaklaşalımız demektir. Bunu ile netçe? 10 taro vaken. Kras kas kanya kaken? Krasi bitti, arka kırılarda var ki ikisi de öyle. Yurgani kança? 156.000 yurgen. 156.000 yurgen, 2014 akadar. Bana havalatları korunuşum. Üçüncü payısı. Kana kaken, motorda rasfotu bu mu? Hadi oyları karopkaları çi? Hamı yok, joy. Görüyorsunuz, akumulyatorlar ortalar havalatı. Oladigan, minadigan, balonlarımız bars balon, kalpay ve avtomashinaning ichki salonları, holatlari. Linonim qilamiz poliga bor, sidinlarning ko'rinishi, barlar kojini, magnitofon, orqa tomon sidini, batareyalar mana sizlarga. Nima deysiz aka? Salqinam qilib qo'ygansiz. Mana akalar, tonirovkalarni qilib, chotki qilib olib chiqib takalarimiz. Besplatni qilib tashadi. Bo'ldi, orqa ochilami? Qani aka bitta ochib qo'ying. GCV svetdan minaman deydiganlarga kobalt so'ragan jigarlarga aka, olib ketaverasizlar. Qani chokam. Mana sizlarga metan nechtalik bu? Zapas balon, damkrat kluch, pollarni ham shunkalar qilib qo'ygan chiroyli qilib, hamda choklarini ko'rishi. Aka nech pul deyapsiz endi buning narxi? Menga qarating. Buni puli 8300. Bayram arafasi chiroyli qilib narx aytasiz. Naqdga arzon olib berasiz. Barter ham bor. Variant yo'q bu, bank bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Bank muti zo'r egasini. Yarim puli bo'lsa qolganini 2 oyga bermaysizmi? 2 oyga bo'lsa bo'laveradi. 2 oyga bo'lsa bo'laveradi. 5-6 ming bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi aka. Naqdga bir necha pullarga beraveramiz endi bu? Naqdga 7.5 ga beraman. Ustiga bo'lsa. Yo'q, 7.5 qilishdi uje. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. Telefon nomer 99. Aha. 070-77-82. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 99-070-72-82 o'rtoqlar, xohlang GCV'ni oling mana sizlarga. Arzondan so'raganlar, xohlaylar 2019 arzon qilib beraman deganlarga mana kelar. Olib kirani yorolasizlar. Bo'ldi aka, gap yo'q, bozoylab. Next 2 akalar 2014-yil ishlab chiqarilgan Sons gibrid motorlari bilan. Ko'rlarcha rangi oppoqdan. Qanday qayerda aka kraskasi buni? Orqa kerilo, qolgan joy toza. Hop, bu sitr o'zinikimi? Yurgani qancha? 257.000 yurgan 2014 o'rtoqlar, balonlarimiz mana ko'ryapsizlar. Holat ko'rinishi va avtomashinaning ichki salonlari. Linonim, polik, sidinya chihol, torpeda, magnitofon, orqa tomon, patolog holati. Salon prostoy, xullas aka. Stokalar ko'ryapsizlar. Qayerdagi mashina ekan? Motor, xadavoy, korobka. Rasxot yo'q. Hamma yo'qga javob. Rasxotlar yo'q, oladigan, minadigan akalar hamma yo'qga xudo xolasa kam javob demoqda. Qani bir orqa bagajlaringni ham bir ko'rsatib beraylik. Orqa kaltka ochilam. Bana da açmayın arkasını. Kaysın olsun bana köp gittin. Mostalnoy mu? Neçbiri getirdin bu? Dostlar Mostalnoy durup diyor. Şu hazır gene bana köp öldü bana. Yeli neçi gene ki? 63 değilsin mi? 15'in 6'lısı gecede. Hakikaten bana arka tamamen korun şu bagajları. Bakınlardan hem kuruyorsunuz holatını, temir metan gaz balon ve bu tamamen görünüşü. O yüzden hayda bir gelmiş hep bu. Nomilerde, hakimiyetler bir hece olan. Hop, zapas balon durdu, damkrat külüçünü görme yapın. Narkı kança?
Dostlar 5200 soru yapız. Kamini qilib beramiz deyapti. Variant nima deb qo'y? Variant ham bo'laveradi, bank ham bo'ladi. Variant ki nech pulga ekan? 2000 puli borga chiqqan? Chiqadi. Yo'q, variant kachi o'z bilan gaplashaman. Sen nechul bo'lish kerak? Ha. 3000 bo'lsa, qolgani necha joyda beramiz? Yurgani qancha edi buni? Yurgani 237. 237 ming yurgan, 2014 akalar. 5000 200 213 biraz xolosmi aytganingiz? 47 48 chi. Kelish qolamiz. Maslahat qilamiz. Nomeringizni aytib qo'ying aka. 88. 88lik. 980 20 21. Bo'ldi. Kraskasi o'sha kirilovda i nariga 3 da bor-a? Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Bozoringiz bersin. Akalar, aloqaga chiqinglar. 3000 puli borga narsaga gaplashaveramiz. 2000 puli borga bank qilib beraman deyapti. Telefon qilinglar. Do'stlar, hozirgi mashina 2014 85 ming yurgan, 6300 ga bo'ldi shekilli menimcha bor aka. Gap yo'q, qullo bo'lsin akalar. Ha, ko'rsatmay qo'yaraman. Bo'ldi, 2018. Do'stlar, maloshni svetda kobalt so'ragan akalarimizga mana sizlarga. Kraskasi qayerda? Wow! Tarchamayapsizlarmi akalar? Bosinglar gazini. Qayerda aka? Oldi o'rtoqlar va karnizda bor ekan deb. Yurgani qancha shef? Yurganini qancha? 147 ming yurgan, gazlari bor o'rtoqlar, akkumulyatorlarini ko'ryapsizlar, 1.5 motor. Motorda rasod bormi? Yo'q. Qadavoy korobkachi. Qadavoy korobka yaxshi, motorda rasod yo'q. Durable 12 balon o'rtoqlar, 14 razmerda va avtomashina mana sizlarga luks salonlari bilan. Linonim qilamiz, chim tashlangan, afshibi ko'tarib tushirgich, hamda avtomashinaning magnitofon, torpeda, orqa tomon sideniya, patologlarning ko'rinish holatlari, kojinni chexollari bilan. Gap yo'q. Aka, orqa bagaj tosh berasizmi? Bir ko'rib qo'yaylik akalar bilan. Mana chiqib tushish joylarining ko'rinishi, sideniyalari, patologlarning holatlari, hamda avtomashina orqa tomonga parda tutilgan va akalar ko'ringlar holatini. Mana sizlarga chok qismlari va butun binoning ko'rinishi, chok qismlari. Hamda do'stlar, ko'rib o'zlar bahosini beringlar. Zapas balon, damkrat, kluch, pollari. Nech pul aytyapsiz endi narx aka? 8000 ozgina kami bor. Variantchi variant. Barterchi. Barter ham bo'laveradi akalar, maslahat qilamiz, telefon qilinglar. Bo'ldi aka, bir 71 72 73 qanaqa? Nomeringizni aytib qo'ying. 93li. 371 79 85 7 yarim atrofida beraman. 8000 kami bor deb turdi. Ikkita joyda kraskasi bor. Yurgani qancha edi buni? 147 ming. 147 ming yurgan. Dokumentlar joy-joyda aka. Bo'laveradi. Telefon qilib olib ketaverasizlar. 2009 86 ming yurgan o'rtoqlar qop qorasidan kraskasi toza, mana shu joyda o'rtoqlar bir shapa trixtovkasi bor ekan deyapti. Atak oldi, orqa pechata, qayerdagi mashina? Marhamat. Marhamatni mashinasi. Motorlarimiz 1.5 motor o'rtoqlar, mana ko'rinishlar, podramnik choklarini deb so'raganlarga akalar, musitalar radnoy. Yurgan o'zini halolimi? O'z nomingizda? Xo'p aka, motor xadavoy korobka. Qamiy o'g'a javob do'stlar. Kojinni. Do'stlar, sideniya nimaniki bu? Lasetti koreyski. Lasetti koreyski. Bo'laveradi do'stlar, mana sizlarga holat ko'rinishi hamda barlar kojinni orqa tomon patolog holatlari. O'zi haydab yurgan mashina. Dehqonchilik. Bo'laveradi. Nech pullar aytyapsiz o'z bunga, aka? 6000 kamini qilib beramiz. 2009 toza benzinga yurgan o'rtoqlar, 1.5 motor va mana sizlarga voy. Pollarni ukam deganlarga zapas balon, damkrat kuluchi, yap-yangidek va pollarni ham ko'ryapsizlar holatini. Variant kelasizmi aka? Barterchi barter. Barter ham yo'q, variant ham yo'q, faqat naqdga. Bo'laveradi. Bozor qildimi oshna og'ayni, uyda qo'yni qo'shni aka? Hech birga bermayapsiz. 48 qilishni bermaysiz. Bo'ldi.
Mo'ljal qanaqa o'zi? Mo'ljal 5.5. 5.5 mo'ljal. Bo'ldi aka. Bozoringiz bersin. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 95li. 028. 7809. 2009 toza 85000 yurgan o'rtoqlar. Benzin 48 narxlashdi, bermadim ukam deyapti. Mo'ljal xudo xolasa 55 demoqda. Telefon qilib olib ketaverasiz. O'zining egalaridan, dehqondan. Akalar, bemalol aloqaga chiqinglar.